Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Oybek Xo'ja ham kanali. Do'stlar, bugun O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova vafot etdi. Bu haqda sizlarga daryo.uz sayti o'qib yetkazyapmiz. O'zbekiston teatr va kino muxlislarining sevimli aktrisalaridan biri O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova 25 avgust kuni 73 yoshida vafot etdi. Dilbar Ikromova 1947-yilning 17-iyulida Toshkent viloyatining Bekobod tumanida tug'ilgan. U 1970-yilda Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutini tugatgan. O'sha yilda sobiq Hamza hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatriga ishga kirdi. Oy tutilgan tunda M. Karim spektakldagi Zubarjat aktrisaning sahnada yaratgan ilk obrazidir. Dilbar Ikromova, Ozoda, Imon, Dilorom, Oltin devor, Feokla Ivanovna, Uylanish, Roller, Qaroqchilar, Muammo, Chimildiq kabi rollari bilan shuhrat qozongan. Aktrisa Kelinlar qo'zg'oloni, Chayongul Sharif va Ma'rif Chimildiq kabi badiiy filmlarda ham esda qolarli obrazlar yaratgan. Kanalimiz nomidan Dilbar Ikromovaning oila a'zolariga hamdardlik bildirib qolamiz. Va do'stlar, keyingi videomizgacha sog' bo'linglar, salomat.